Do'stlar, biz o'sha Marg'ilondagi eng mashhur skuter purush, ya'ni Optum skuter bilan shug'ullanadigan Afsamadjonning yoniga yana keldi. Yangiliklar kelgan ekan. O'sha Assalomu uchun alaykum. keldi. Vaalaykum assalom. Afsamad, Sizlarcha? yaxshimisiz? Yaxshi, Slimsiz? rahmat, Allohga Nima shukur. gaplar? Hali ishlar? Yaxshi, Ishlayapsizlarmi? bo'lyapti, sekin aka. Yangiliklarimiz qaysilar Yangiliklarimiz keldi? endi mo'llar endi. Birovsida obzor qilsa, hozirgi obzorimizda mana Motorola Elixir 1 tonnali. Bir O'sha tonnali. mana moshina rolli, ichki salonlarga ham ahamiyat beradi, lekin mana Ya'ni Rolls-Royce roliga o'xshaydi-ku. Ha, lyuks kopiyasi aka, bir gap aka. Bir gap. Satni kamera ishlaydi. Ha, qanday ulari bor aka? Satniga uramiz hozir do'stlar. Mana zatni kamerasi bor, kechqurundan ko'rsatadi. Yukimiz bor, jentrada yo'q, mana bu yerda. Mana ventilyatorlar bor, bu yerda fonarlar bor, mana. Ana yo'g'i bor, fonarlar tevadi, projektor. Hamma yo'q ko'rsa bo'ladi, 2 kishi, 3 kishi ham o'tirsa bo'ladi. Xolaganlar mana Misarovkani o'rniga aynidi. Misarovka qilib ko'taradigan o'rniga kinopkani ham qilib olsa bo'ladi. Bu o'zlaringa bog'liq bo'ladi. Endi orqasini ko'radigan bo'lsak, orqasi bunga qo'yilgan akkumulyator 58 amper 60 volt. 5 katta akkumulyator joylashgan. Ikkita ko'tarib beruvchi ikkita amortizator va to'rtta resurslar ikkita katta asosiy amortizator bilan joylashgan. Motor quvvati 1,5 mvt bo'ladi. Ya'ni 58 amper mana 60 volt 5 ta qo'yilgan akkumulyator. 1,5 mvtli miydi? Keyin bu bizdan sotilayotgan skuterlarga 1 oy servis bepul va 3 kun katta garantiya. Masalan, bizda aybimizdan yoki zavodda ayb bilan bir nima bo'lsa, 3 kunning ichida ketgan zararini biz beramiz bepulga. Aha, o'zining tomonidan. Ha, o'zimiz tomonidan. Skuterus tomonidan. Skuterus tomonidan bepul. Keyin buni skuterimiz narxi, hozirgi narxi 2250 dollar chiqyapti. 2250 dollar. O'zbekiston bo'yicha dastavka mavjud. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Kelishilgan. Mana bu projektorlar ham. Ha, projektorlari. Netlari ham yonadi. Hamma yo'qlar ishlaydi. Ya'ni Afsamadjon, keyin yana bitta narsa borki, ko'pchilik mana oldini ham olib kelsa bo'ladi o'zi. Ha, buni olib kelsa bo'ladi. Masalan, olib kelsa bo'laveradi. Bu endi fasmini uchun. Xolasan ham bu oson narsa, olib kelsan ham bo'laveradi oldini. Naborot shuni tursa ham chiroyli. Chiroyli, ha. Chiroyli bo'ladi. Bularni ko'rsak, buni ko'rsak mana bu endi yangiligimiz mana. Ya, abaga. Ketdi, ha? Kamaz. Do'stlar, mana ochilishini ko'ryapsizlar. Bu fura yo, hali jumoy pumoy emas bu. Skuter uzda skuterlar. Bemalol yuk bilan. Kamazda bor, qulaylik endi. Motorola skuterimizda. Bor, ha? Prosta mazza qilib qo'yasizlar. Shunday, ha? Bunda bor qulayliklar endi. Hurmatli ulanishlar, to'liq ma'lumot baribir so'raysizlar telefon qilib. O'shaning uchun to'liq obzorni qilganimiz yo'q. Mana bunda bor rejim, endi aytib o'taylik. Parkovka hech qaysi skuterda yo'q, parkovka. Ha, parkovka rejimmi? Yo'q, mana parkovka rejim. Bunda bor xolos. Chiqish uchun mana tomiga deb qo'yib olasiz, bu parkovkadan chiqadi, yuradi. Bitta gaz bo'lsa, qochib ketadi xolos bu. Parkovka rejimmi? Telefon zaryad beradigan pastavkalari bor. Mana telefonga zaryad ham beradi, telefon qo'ysangiz ham bo'ladi. Bo'ladi, ya'ni yo'lda kino, bino yo'q, bo'lmasa telefon qilsa bemalol. Kak mashina. Zatni 3 ta skorost o'ta yumshoq skuter, o'ta darajada yumshoq, chunki sinovdan o'tkazilgan. YouTube'da skuter uskanda ko'rsalaring, to'liq obzorlari, test qilganimiz, tepaliqqa tortilgan, hamma yuki bilan, hamma yo'qiga, bitta telefon qo'yish uchun joy. Menga tushsa yoqdi shu narsalar, chunki skuter mingan paytimda, masalan, pastga telefon qo'ymayman, bekka qo'yib yurdim obzorda. Bu skuterda xarid qilgan odamcha, sizda bonuslari bor o'zi, nima? Poli. Ha, polisi. Ana. Laklinkalari, zaryadning, batavoy. Mom, mahluq ko'taradigan narsa, mana mana motorni ko'ryapsizlarmi? Motordan ham katta tamoma. Ha, buni ko'tarish uchun spesialni bu narsa qo'yilgan. Ha, o'shunaqa. Keyin buni akkumulyatori oddiy motorlardan nisbatan kattaroq mana. 60 volt, 62 amper. Volt bilan bitta akkumulyatorda amper to'g'ri kelyapti. Ha, bu necha yuradi, apsami? Bu aka 40 km'dan 100 km'gacha yurish ehtimoli bor. Yuraveradi. Hozir ya'ni Afsamad bu necha tonnali bo'lsa? 1,5 tonnalik aka. 1,5 tonnali bo'lsa, hozir misol uchun kimdir bir tonna qumni oldi. Mana nima shu kinopkani bossak o'zi to'kib beradi. Mana mana, o'zi to'kib beradi undan mana. Yana qaytarib qo'yish. Ha, qaytarib qo'yish. Mana do'stlar, qaytarib yopilish jarayoni. Orqasiga e'tibor beringni ko'tarasizlar, o'n qarang, kamaz yo'qsa xuddi qum to'paga. Bu orqasini qarangda ular. Bo'ldi. Mana qarang. Ko'tarilayotgan paytda o'zimni ochiladi. Kamaz yo'qsa qarang. E'tiborli bo'ling. Sizlarning mana foydasiz kanali uchun mana do'stlar. Orqasi ochilayotgan ko'ray ekan dursizlar. Ya'ni ko'rasizmi aka? Pum pum nima olsalaring? Bunga o'zi moslangan aka bu. O'zi moslashgan. Narsa to'kilaveradi. Bu yana bir bor aytaman, bu Kamaz yo, fura bas. Bu skuterimizda oddiy skuterlarimizdan, ya'ni yangilik 2023 yilda yozda yangilik kelgani.
Bunu mu istiyorsun? Hazır bu çıkanı ki hala bir hafta bulmadı. Aha. Bir hafta bulmadı. Umma yengeliği bu. Bu yengeliği. Oturuyorsun o kadar hala tablamı doğdu. Kum taş yanları ne tuttun? Kum bile oturuyor ki diyeceğiler geçtirdin. Ama yok baba. Bu ne için bile uzarsın? Bunun narkı 1650 dolar. 1650 dolar. Ancak arzon. Arzon. Yani 40'dan 80 kilometre geçiyor. Ha 40'dan 80 kilometre. Nereginimiz hem şuna kadar 40'dan 80 kilometre. Ha 40'dan 80 kilometre. Skuterler. Yani bir kıl. Kaçtı standart. Ha çünkü standart değil bro. Çünkü o zaman VC'ye kadar akınlatır koyuluyende. Ha. Hop. Hazır ki skuterimiz. Lago Motors kampanyasıyla çıkarılırken. Bir tonnali skuterimiz. Bu bir tonnali. 58 amper 60 volt. Motor kuşu 1.5 watt. Bu nani yenge nisbeten? Uzge yarışa biyem bana. Balon diametre 512, on kalek. 12. Tutta Rasul, tutta amortizator ve ikide kuşumcu amortizator. Motorlar yem, ençi koktu işlenge. Ençi koktu işlenge. Zapas balon yem var. Zapas balon, çötki. Rapşi zor. Bunu osalarım bana poli, zariyetli, bakavoy komplekste var. Bakavoy hemen. Zariyetli, pilon, zariyetli, pastafşi. Bütün oyları, suku, idiş, tormaz, sizden. Ama o da hepsi varsa bu. Ama yok bu. Bunu mu izleyelim baksana? Bunun narkı 1430 dolar. 1430 dolar. Bu yan bir tonla, bu yan bir tonla bu bir yarım tonla. Bu bir yarım tonla. Bu bir tonla. Yarım tonla fark. 3'te 4'te funksiyonlar küçüğü. Şimdi bunun kararlılığına kararsın. Bunun 3 kilo mu bir tonla? Bu 2 kilo. Bunun narkı 50 dolar istekledi. 50 dolar. Ha. 1370 dolar. 1370 dolar. Bunun 4'te anarzatıran yok. Bunda yok. Ha. Hmm. Ha, demek bana. Montajda amortizator yok. Zapas balonu ham yok bunda. Ama bunda bor edi. 50 dolar üstüne qarang, katta narsa farq qiladi. Bunda 50 dolar qo'shib, buni olib qo'ying, yaxshi. Demak, bu slowdan farq qilgan. Slow bo'lsa, 2 slow turibdi. Bo'lsa, mana o'zi ko'rinishdan ham ancha o'zi bilinyapti shekilli. Bu usti yopiq, ha? Usti yopiq bu. Usti yopiq. Arsamat, keyin yana bitta savol. Nargilarni ham ustini yotsa bo'ladimi? Ha. Qo'shimcha nechta rasot qilsa bo'ladi? 150 dollar. 150 dollar zavodskiy yopiladigan qilib beriladi endi. Ya'ni mana bunday holatda bo'ladi. Ha, shunday holatda bo'ladi. Shunday holat bo'ladi. Bunimiz nechta tonna olyapsanmi? 1 tonnali. 1 tonna. Asosan 1 tonnali. Bu ham marginimizga o'xshagan ekan. Hozir chang bo'lganiga ahamiyat bermaysizlar. Yangi narsa. Bu kun kuchli yomg'irlab qanday chang ketdi. O'chib ketdi ham videosini qo'ydik. Shu motorlar umuman olib kelganmi? Mana shu yomg'irda qolgan motorlar. Ama işte nasıl yani sular yani beca yani yağmur saçın ya havaya karar duru o ses bulur. 58 amper 60 volt. Bunun narkı 1500 dolar. 1500 dolar. Balonları neçe bu? 12 mi? 500 ye. 952 12. Orkaları 500 12 bulardı. Orkaları 500 12. Ama o zor. Çok ki. Bunlar da. Valla destek çıkart yaptı bana. Nargiler ha? Bu satırı da yiyor. Samarkand. Qaysiniz Qashqadaryo, qaysiniz Samarqand? Qaqa ketyapti. Ey, Surxondaryo bilan Samarqandga. Ikkita. Bo'ldi. Mana o'zi. Ikkita, ya'ni mana yetib yozib beryapman. Bunaqa qilib chiqadi. Yaqinda yangi sotildi, yana bitta Surxondaryo ham kelyapti. Mana. Do'stlar, mana hozir dastavka jarayonidamiz. Ya'ni dastavkalari ham bor, skuterimizda. Lekin kelishilgan holatda arzon qilib berishadi. Nomerlarga. Kimga qatga chiqib ketgan? Aniq ishonchli. Dastavşi akalarımız ham bor. Ya'ni joylangan. Gaplasin mana shu. Qizib berishadi. Skuterus kanalda. Bir mana dona mikrofonni bersak. Mikrofonda gaplamiz. Skuterus kanalining obunachilari. Xullas Skuterus kanali, Skuterus omboridamiz. Yuqorida ko'rib o'tdinglar yangi kelgan skuterlarimiz, elektromuraviylarimizni. Yana Labo muraviy ham kelibdi. Qishki sezonga moslashib, mana tepalari, yopiqlarini ham ko'rdinglar, yarim qishki sezonnisini. Xohlasa yengil motosikl variantdagi mana bu skuterlarimizni mana shu texnikamizda tomida avaylab hech qanaqangi detallariga shikast yetkazmagan holatda xaridorlarini rozi qilgan holatda uylarigacha olib borib videosyomkalarda ham mavjud topshirib kalitlarini xursand qilib kelyapmiz. Xohlasa Skuterus omboridan O'zbekistonni istalgan viloyatiga dastavkalar mavjud. Shoferlar soni cheklanmagan. Bitta biz tashimaymiz, boshqa shofyor akalarimiz ham bor. Xo'p. Xullas, xaridorlar shu paytgacha dastavkalarimizdan ham, narxlarimizdan ham mamnun. Nolishmagan, ha? Yo'q, nolishlar bo'lmayapti. Xo'p. Olib borganda ehtiyot qismlari, g'ildiraklari bo'yicha, akkumulyatorlari bo'yicha batafsil ma'lumotga ega bo'lishlari uchun biz qo'shimcha ma'lumotlarni
telefondan tashqari, ya'ni yonlarida turib ham tushuntirib o'tyapmiz. Zapchaslari mavjud, zapchaslarini ham yetkazib berishni va'da qilyapmiz. Agar qaysi detali qo'shimcha kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa keyingi qarindoshlarmi, qo'shnilarmi xaridor bo'ladigan bo'lsa, xizmat qilib, ular rozi qilib, xursand qilib kelyapmiz. Zo'r. Yapi. Hozir mana do'stlar, ya'ni dastavchi akamiz o'zlari aytdilar, bu olborgandan keyin gaplarini tushunmaganlar bo'lsa, olborgandan keyin shunday tashlab berishmaydi, ya'ni qo'llaridan kelgan hali tushunmagan joylaringizga yordam berishadi. Xudo xolasa. Bularga kanalimiz ana. Bizning kanalimiz ana videolarni o'z joylab bo'linadi mana. Olgan odamlar. Olgan odamlar mana. Ya'ni Telegram kanal Scooter Uz rasmi. Shu. Scooter Uz rasmi. Bemalol obuna bo'lishingiz mumkin. Hozircha 2458 degan. Endi vaziyatga qarab o'zgarishi mumkin. O'shinga qarab o'zingiz hisoblab ham bo'ladi. Narigilarni aytib bo'lendi. Xo'p. Hozir mana avzor qilsa chiqardi boshqa skuterlar bor. Bu menimcha O'zbekistonda trendga chiqqan, ya'ni hali asosan yosh kattalar minayotgan skuterimiz. Nevaralar bilan ko'pincha. Hozir bu skuterimiz narxi 1100 dollar chiqqan, 32 amper, 48 volt, balon diametri 12 kg, orqasi taklanadi. Taklangan holatda bu eshiklari ham ochiladi. Ya'ni bemalol ochib chiqqan. Demak, ochib chiqsa yosh katta odamlarga ancha mo'ljallangan. Bunda mavjud oyoq tomimiz ruchnoy. Sen mana zatni oldi oqim etsinga oldichi ishi bor buni. Yangilari skeletda bor, skeletda bu qadar video. Yangisi bor demak. Ha, bor, ko'p. Skeletda ham ko'rib yursiz. Oldini ham bitta ko'ringda. Bu skeletni ham bir qatar uzra qilamiz buni. Mana do'stlar, diodli, yonlari terilgan, o'rtada yana bitta lampasi ham bor. Kechqurun yonsa, hozir yoqsa menim shuncha bilinmaydi-ku. Bu brend kimda? AMG. AMG mana birga bir ko'p edi. Kechirilib, urib berilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Ularni siz kichkinalaringiz ichkaridan tanishtiramiz. Ichkaridan tanishtiramiz. Demak, do'stlar, hozir ichkariga ketdik. Bu yerda hammasi. Hamma bor narsa skuterlar ichkarida ham bor. Tashqaridagilar ham. Ichkarida, ya'ni to'liqroq ma'lumot beramiz sizlarga. Vasped, hamma yo'llarimiz bor. Ha, skuter zatlar, korpuslar, hamma ehtiyot qismlari. Ya'ni servis ham bor. Ha, servis ham bor, ustalar ham bor. Korpuslar ham bor, hamma zatlarlari bor. Bu korpus o'kiribdan ichkariga. Ola. Yo'q, qo'yachi bilan uni otlab olib kelib, bitta yo'q ekan undan. Detski nimalarimiz ham bor ekan. Nima spetchalarimiz ham bor ekan. Qaysindan boshlaymiz hozir? Xo'p, birozdan boshlaylik, kerakchi. Bo'ldi. Mana. Birinchi obzorimizda mana kaskasiz sotiladi. Kaskasi 150 dollar. Ay, kaskalar bor, alohida. Qani? Kaskalarimiz buni ham har xil bo'ladimi? Buni har xil. Bu 50 dollar hozir. 50 dollardan bu o'rtacha hada bo'ladi. 20 dollar, 15 dollar har xil orda. Bu eng qimmati. Bu eng qimmati. Bu eng qimmati. Xo'p, moskutrimiz balon diametri 14 li bo'ladi. Tablo tezlikdan ko'rsatadi. 3ta skorslari bor. Telefon zaryadidan pastakalari. Telefon qo'yish cho'ntakchalar ikkita. Muolda LED fonarlar. Orqasida ikkita tuyag'ich asosan motor kuchi 350 bo'ladi. 20 amperdan 4 ta akkumulyator joylashgan. 48 volt. Chiqim tepmaydigan pedal mana. Ya'ni qo'shimcha. Mobodo akkumulyator. Ha, chiqim tepmaydi-ku. Buning narxi 370 dollar. 370 dollar. Teng, yana bitta avzorimizda mana bu yangi terildi. Yangili? Ha, kecha terildi, o'zi qarang. Minib avzor qilishgan uydi changiga yotib qarang, bilayotgan bo'lsa. Yangi bo'lsa changi ham. Yo'q, minib avzor qildi. O'shuni skuter. Ona o'ta yumshoq skuter chiqdi. Oldin trendda bilsiz, bu tanka, chayka desalar edi. Ularga ham damini berdi. Ha, ya'ni buning damini berdi. Yumshoqligi hisobi. Yumshoqlik, tezlik, old fonarlarni qarang. O'ta mo'shli sifatlari ancha. Mana kechqurun ko'rinishda ham qanaqa turali. Nima deydi? Monster sifat deydimi? Ha. Ikkita cho'ntak. Eng qulayli narsa, cho'ntak katta ahamiyatga bo'ladi. Yuvayotgan paytingizda masalan, telefon qo'yayotgan narsa qo'yganingiz. Qo'yib turib, yana ketaverasiz. Uchta skors, maksimal tezlik 40 ga chiqadi, mana. 40 ga chiqadi, mana bo'lsa. Yo'q, ko'rsatishyapti. Teng, balon diametri 310. Katta skuterlar baloni bilan teng. Dugali skuterlarning balon diametri bir xil. Balon kattaligi hisobiga nisbatan yumshoq. Ha, nisbatan yumshoq. Buni ko'rsating o'zingiz ana. Men gapirganlarni bitta ko'rgan yaxshi. Yo'q. Katta balon o'ta. Teng, o'ziga nisbatan. 20 amper, 60 volt, 40 kilometrdan 80 kilometrgacha yuradi. Kecha biz o'zimiz qizil zaryadni qop ketdik. 10 km yurdi, qizil zaryadni o'zida. 10 km. Ha, 10 km yurdi. Egallari vakuumli bo'ladi mana. Ya'ni bemalol yumshoq. Hali KAMAZga o'xshaydigan egallari. Ancha zo'r. Motori ham 500 li.
Ke vasetli skuterlar. Bu necha pul o'zi? Bu da narxi 450 dollar. 450 dollardan. 450 dollardan. Vasetli skuterlar mana 400 dollar, 400 dollar. Ke mo'lar bor 430 dollardan. Bular aramizda. Yonida 400 dollar, 430 dollarlar qaysi? 430 dollar mo'lar. Bittakisi birovlar uzoq bo'lamiz. Xo'p. Bu akkumulyator, ha? Ha, mo'lati changib qolgan, chunki changib qolgan. 3 kun oldin bizda 30 darajada qattiq yomg'ir yog'di. Albatta. Jala quydi bizda. Ko'chada qolgan. Ma'lumotlar yaxshi bo'ladi. Bu ko'chada qolmagan, onalardan urdi, hali yomg'ir. Changlari. Va yaxshi issiqda zo'r ta'sir qildi ana. Bu yerda ham fanari bor aka. Bu yerda ham fanari, bu yerda ikkita tagida ham bor. Ya'ni yerda ham past qilgani ham yaxshi. Bemalol. Shopirning ko'ziga mo'l qarab turib, mo'l pastiga qarab turasiz. Azar. Bemalol. Uning orqasida mat faralari ham. Ha, bor mana. Mato kuchi 400 zatli bo'ladi, balon diametri 22. Ikkita amortizator qo'shimcha, motor akkumulyator quvvati 20 amper 48 volt deb qo'yilgan. Buni yurish kilometri 30 kilometrdan 50 kilometrgacha yuradi. Telefon zaryadidan pastavkalari bor, telefon qo'yadi. Endi maksimal tezlik mana. 30 so'rga chiqadi. 30 so'rga chiqadi, mana bo'lsa. Hozir sizlarga jo'y yurib ko'rsatib. Akkumulyator o'chib qolsa, vasket o'rnida ham minsa bo'laveradi. Bitta yengilroq bo'ladi, standartdan ko'ra bular. Yengilroqlar bo'ladi. Bu pul, hurmatli o'g'lonchilar, hamda skuterda mavjud. Bunda bormi, bunda bormi degan savollar bermanglar. Hammasi bor. Hamma elektr skuterda bor. Ya'ni ikkita mavzu bunda. Ha, ikkita zapas. Endi Google'da bitta chiqib qolishi ham mumkin, lekin bu narsa aniq bo'ladi. Bo'ladi. Mana chaqmoq tushmatsangiz, yuradi. Mana murabbiy mototsikl elektr borki, hammasida bor. Hozir rivojlanib ketdi. Skuter yildan yilga emas, oydan oyga rivojlanib ketyapti. Masalan, bu oy boshlanadi, keyingi umuman boshlanadi chiqyapti. Ya'ni mashinaga yaqin chiqarishyapti. Qanaqa do'stlar. Ularimiz o'sha mashhur Tesla'lar. Bu Tesla'lar o'zi 5 million 200 million sotilgan. Hozirda buni skriptga 5 million qilib qo'ydik. 5 million naqd berdik. Ha, 5 million naqd berdik. Lekin hozir katta duga skuterlarimizdan qolmadi. Umuman tugatib tashladik. Ya'ni mo'z skuterimizdan bor edi mana. Qaysindan? Blogerimizcha kecha olib qoldilar. O'shani ko'rsatib ko'raylik mana. Ha, bu skuterimizdan. Redline. Bu adashmasam 1000 dollarga yaqin bo'lsa kerak. Yo'q. Nech bilan? 900 dollar. A, 900 dollar. Zo'r. Ha, bizda ordan olasiz. Vabshe zo'r. Bu motorollar ham mana, mashina motorollari. Bemoz takasurasiz, hammasi o'zimizda bor narsa. Yo'q narsa gapimiz. Do'stlar, hozir yana bitta narsa istab keladi. Ha. Bugun videoga olsak, ertaga sotilib ketishi mumkin. Lekin ninga bularga yana yangilik keladi. Ha, yangilik keladi. Bizda o'sha bir haftada o'sha maqtanish emas, 3-4 ta foto tushiramiz. Bemalol. Masalan, bugun bor narsa ertaga yo'qib qolishmi, ertaga bor narsa bugun yo'qib qolishmi. Ha, lekin keladi. Lekin keladi, o'rni bor. Uzoqi bir xat, ha. Hozir tez-tez ko'tarib avzo qilaylik biz. Xo'p, ko'rsatsak. Pultlar yuzali mana. Pult bilan. Mana parkovka rejim, skuter yoqqanlaringda. Ha, parkovka rejim bunda ham bor. Parkovka rejim bunda ham bor. Parkovka rejimi bor, mana yurgan. Mana. Tezligini ko'rasiz. 96 97. Endi hozir yurganda o'zi asl tezligi necha bo'ladi? Yurganda 70 ga chiqadi. 70 ga chiqadi. 70 ga chiqadi. Ha, o tezligi oldi kichik skuterlardan ancha tez. Hali buni raqobatdosh chiqqan yo'q. 5 akkumulyatorli, akkumulyatorli 500 wattlardan. Lekin mashina tezligini hisobga olganda 50 60 tezlikka chiqadi. Chiqadi. Lekin yurish kilometri 40 dan 80 ga. Ammo hali bu skuter brak yoki bunaqa narsalar chiqqan yo'q. Ammo zo'r, ketishi zo'r bu skuterda. O'zi ko'pchilik biladi, mana ko'pchilik. Ko'pchilik biladi, o'shani to'liq avzu qilmadik. Ana eng qizig'i, hamma skuterlarimiz yangi bizniki mana. Bahilasini qarsasizlarning, hozir bitta yurgan o'zi yo'qib ketadi. Ancha-muncha magazinda bo'lmasa ko'rmasalaring kerak. Ammo qarang, hamma skuterlarimizdan qarang. Bahilalar ketdi. Bahilalar, ya'ni bahila endi bu zashta. Qo'y bo'lmaydi bu narsani. Sen terlayotganini qo'yadi xolos bu narsa. Demak, zavodskoy keladi masalan. Xullas, buni bor sveti bizda qora, kulrang, ko'k, bitta yashilimiz qoldi mana. Mana bu sveti. Ya'ni hali ko'proq eski Fransiya kinolarida bo'lardi. O'shanaqa svetlari. O'shanaqa svet. Va Tesla'ning mo partiyasi bor, buni partiyalari. Bu ham 5 million. Bu ham 5 million. Mana ishlab chiqarilgan yili mana. Seri raqamlari 2023-05-oy. Ya'ni bular dokumentchalari bor-a? Ha, dokumentchalari ham bor. Dokumentchalari bor. Mana kitobi, mana kitobchasi. Mana nimadir nodir, nimadir deb turib, nimadir deb turib pechat qilib berish. Pechat urilgan. Ya'ni original pechat. Original pechat. Original pechat. Ko'p odamlar so'raydi, takliflar. Hurmatli o'g'lonchilar, skuterni
dokument dokumentlar bo'lmaydi. Chunki nima aytsalar ham bular bizga kelishi uchun bizga zapta bo'lib keladi. Bunga dokument bo'lmaydi. Ha, sizlar o'zingiz aytasizlar. Ha, biz o'zimiz aytamiz, dokument bo'lmaydi. O'zingiz. U elektr narsada bo'lmaydi-da, chunki bizda motor yo'q-da, aytsa. To'g'ri, hali o'zi bunga prava kerak emas. Prava kerak emas. Prava kerak emas. Bunga dokument yo'q bo'lganiga prava kerak emas, tabiiy. O'shuni hali kak vasbetdan zo'n narsa olasiz, mashinadan past vasbetdan zo'n narsa olasiz. Endi bunda unaqasi kerak, hali ko'p odam bizni boshimiz ortadi. Bor-u ba'zi birlar deydi-yu, lekin ostida ko'rsatib bittasi bor edi. Ha, dokument. Azaho, u dokument u dokumentdan emas-da u narsa. Azaho. Uni otini olib keling. Uni olib keling. Ha, dokumenti bor. Ha, skuterni ko'ramiz. Mo'la azo qilib turaylik ungacha. Aha. Xo'p. Bu skuterimiz bu ham yangi keldi. Kelilgan bir hafta bo'lmadi. Yangi. Bir hafta 10 kun bo'ldi shekilli. Qolgan chopmaylik. 10 kun chopmaylik. Oyoq qo'ygan dugalari bor. Aha. Pedallari hech kim tepmaydigan. Orqa diskka qulib chalatlari. O'tta tiyag'ich, eng qizig'i o'ngga netchi mana. Buni deganim yo'q, balonchiroq kesin aytayapman. Yosh katta odam uchun eng udobni yaz, balon tiyag'ich, balonchasi bor mana. Hop, buni qilinglar, ko'ringda. O'ta yengil bo'ladi. Ha, demak, hali hech qanaqa kuch bilan. Ha, yosh katta odam uchun udobni. Cho'ntachalari ham bor. Juda kerakli cho'ntachi mana. Tablolari, buzilgan daftarchasi tablo ko'rsatadi. Ha, buzilgan 48 volt yumamdi. Uchta skorostlari bor. Oldo qapalotlari bor. O'zi arzon qulaylik ko'p skuter. Bu qarang, oldi projektoriga necha o'n? Ha, demak, tevada bor. Aslida ham bor. Pastdagi umuman. Ha, umuman. U kamerani ham o'zi ko'rinayotgandir. Kamera ham to'g'risi, hali danniga o'xshab yonib turibdi. Ko'rayotgan bo'lsan-a. Demak, buni ko'r. Bu necha bor? Buni narxi 400 dollar. 400 dollar-a? Bu 40 dan 80 gachami, 30 dan? Yo'q, bu 40 dan 60 gacha. 40 dan 60. Yaxshi senti. Ya'ni bitta skuterim bor. Ko'zlar mana hozir farasi yoni to'g'risiga tushib turibdi mana bilinayotgan bo'lsa ancha yorug' qilib beradi. Bu hali dokumenti bor degan. Dokument bo'lmadi. Dokumentni hozir ko'ringlar. U hech narsa basta bu dokument. U dokumentalnisini ko'rasiz. Bu dokument ham. Dokument ham o'zi o'qaladi. To'xtatarchami? Bor shu o'qimaydi bu narsa. Telefon, telefon dokumentini o'qimaganman. O'qaradi. Dokument mana. Nima dokumenti bu? Nima naqasi yozilgan mana? Hozir absolyut bitta savolda ko'pchilik kommentda yozdi. Bu yo'qolib qolsa nima qilamiz deyapti. Yo'qolib qolsa o'xtarasizlar. O'xtarasizlar. Buning iloji yo'q, qanaqadir. O'zi qarang, bu narsaga xushvor bo'lsa, buni o'g'ri masalan ko'tarib keta olmaydi-da. Ne qilib bu ko'tarish imkonsiz-da mana. U odammiz, zehnimiz bor, fikrlaymiz. Mana bu pult mana, bu pultni mana qulplaydi mana o'sha tushunadi yo'q mana. Tashab ketaveramiz. Qulplaydi mana, qulplandi. Qulplab turmay bu disga aytdim, bu kelindachi. Bu qara edi. Bu qulplab bersin mana. Aka, necha minut vaqt ketdi? 1 minut vaqt ketdimi? 10 sekund vaqtim ketmadi, aka, qara. Nima bo'ladi mana? Bo'ldi, chiqaqa olib ketaman men buni. To'g'ri. Sudrab yurguningizgacha chiyillab bilib olishadi. Sizlar ishlar, egasi choy poy chiqib chiqilsa, o'g'lim ketadi, endi ular. Ha, to'g'ri. Demak, o'zingiz xushvonlik qilsangiz. Ha. Bemalol buni. Nima bo'ldi? Ishda bo'ldi. Mana. Do'stlar, imkoniyat ikki kishiga qiyin. Ikki kishiga ham qiyin bu. Hali kommentda yozayotganlar uchun maxsus. Kommentda yozayotganlar uchun mana o'zi avtomatda o'zini ham esidan chiqib qoldi. O'zimni ham esidan chiqib qoldi mana. Mana ochdi, endi yuryapti. Kommentariyachilarga aytaman bu esa. Atayidan mana ko'p komment yozib, izlanmasa nima bo'ladi deganlar uchun mana maxsus sizlarga ko'rsatib berdim. Ha, yo'q, buni o'g'irlab ketish qiyin agar odamni o'zi xushvor bo'lsa. Xo'p, mana hurmat davomlashdim. Skuter abzor ketdi. Skuterimiz yurdi. Maksimal tezligi. Tezligi ko'ramiz. 44. Bunda bor qulaylik, ikkita oyoq qo'ydigan dugalari bor. Bu qulaylik nimaga desa, masalan, bo'y uzun odam o'tirsa, oyog'i taklanib qolmaydi. Mazara deb ketaman. Masalan, hozir bo'yim 1.75 dan oshiq bo'lsa kerak. Bo'y mana bu yerda o'tiribman, mana bemalol yuvalaman. Mana katta, oyog'i taklanib, mecha qo'ysa taklanib olishi mumkin. Sal oyoq qo'yish uchun mana juda qulaylik. Sizlarni o'sh uchun chiqqan. Ha, o'shancha chiqqan. Sen masalan narsa qo'yib olib, bu bag'rlanga olib ketsang, mana bemalol qulaylik bor. Telefon zat bemalol pastavcha, tablo tezlik kilometrlarni ko'rsatadi. Uchta skorostlari bor. Komplektda zaryadning bokovoy, balon diametri standart vidan ancha katta. Balon diametri ham 16. Qanatlari ham temir. Temir. Endi bu amortizatorga ahamiyat beramiz. Amortizator bilan umuman amortizatorni ko'ringda. Ko'rdingizmi farqini mana? Oddiy yana vasetga o'xshaydi, bu arg'i skuterniki mana.
Katta ahamiyat beradi. Xo'p, buni keyin qulayliklar, amortizatorlar oddiygidan yumshoqroq. Keyin bo'ldi buni kutgan. Valyuta oldoqa. Narx $400. $400, ya'ni ikkita bor, orqada ham bor. Orqada ham ko'rinib turadi. Orqada ham bor. Mana do'stlar, uchib yonayapti. $400 bu. $400. $400ga vaqtcha yo'q. Bularimiz narx skuterlarda endi narigilar qoldi, Samajon. Yana nimalar? Mo'larimiz bor mana. $360. $360. O'zi eng arzon skuter qaysi? $300 cho'ntagimiz. Cho'ntagidan olib chiqing. O'tkazdan ketdi. Skelet tavzı oğlanmış. Ha, skelet tavzı. Bundan ha, arzu anam. Şey 16'ımız monosu var mı? $400. 5 takın hatırlayı. $400. 5 takın hatırlayı. Ben onu duga kaldı. Onu etti. Aha. Şey, vasfetli ile kaldı. Vasfetli ile ben onu skoranmış olsa. Hop, bana. Bana. Yani bu BMW'da ümlemesi yok. Şaşır. Burada lan koktamatsa lan. Yürek aşağı kalite olsa nasılı? Uşuna kalı orası öyle bir kalite. Buksavet verirken yoksa. Ama bunda kulaylı anca zor. O da yumuşak skuter. Polumuzlar yani jitkisli bir boladı. Avarenli, pavarot, kalonkası bor. Telefonga zarayet veredi. Kaskı ilgende joy orkaga sidiğine. Orlugaya sidiğine. Bu? Bana. Beni o sidiğine cevap verdi. Merkeğe nasa boşayın boladı. Skuter yumuşak. Burası uzun sevuşu insanlar için değil mi? Ha zor. Baş çok iyi. Bularınız ne işbir hapsa mı? Bunlar $850. $850. Yani ne malarımız var aslında? Hop. Yani çak abi zorlu kımadı ya. Çak yani. Çak alarımız var. Çak. O da ıxçam. Skuter sonra gelen obunlaştığımız için. O da ıxçam. Lekin akınatı kapta skuter. 5 takınatır cahilleşken. Matok 400 watt. Ayak uyuyor. Dugalar yan var. Bana uzun hayat kendimdi. Deniyor adam. Ixçam bölüp çeterdi. Maksimal tezlik yan bunu ki bana. Mugalim patlayıp da kusacak da. Mugalim. Tıpır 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 oluyor. Bu dugası var mıydı? Ben neresi? Bahilası var. Yan gitti. Yan gitti. Yani bu amazatçılar ne tür yapçılar. Başka çarpın mısın? Bunlarımız ne bu? $420. $420'dan bu. Yani hoşunca balon numaralar çıkıyorsanız uzayın ne? Balon çıkıyorsanız uzayın ne? Balon çıkıyorsanız uzayın ne? Servis hizmeti de. Servis xizmatida ustalar, hamma yo'qlarimiz bor o'zimizda mana. Dugalari mana, skuter dugalari mana. Hamma yo'q bor. Ya'ni o'zlaring xatolaring bilan nimadir bo'lib qolsa. Ha, o'zi xatomiz bo'lsa ham, moda ularda. Ha. Bizlarimizni kim nimadir beradi. Opislarga chap olmadim. Skuter yig'ib chiqadiganlar hozir didlaring bo'yicha. Hamma qulaylik bor. Skuterga nima zarar bo'lsa? Bor. Hamma yo'q bor. Cho'pislarga chap olmadim. Aloqa yo'q. Skuter yig'ib ketaverasizlar, olasizlar. O da yaramayın salan. Ha, oğlum cicet çakalı. Ha, hemen arzası ama sen yüzgüz çıksaysa o lan hırlar. Ya, haber şey. Dostlar, bana köre yapız. Hemen yorda. Bu basmetçeleriniz ne için? Bana şu taliyle. 700 bin sen maçı. 700 bin sen. Bette masetler var. Hatta. Bette. Bu yolda bana ağzı basmetçeleri köreğimiz dostlar. Dostlar, bana ağzı basmetçeleri çok yekirdi. Yani detskiden tortup kaptalaki geçiyor bu. Bunlarımız ne için? Bula hazır. 450 mi son 12 razmerlileri, 14'lileri 500 mi, 16 550 mi, 20'li ile 650 mi, hala oruç uğradı. Hala oruç. Bu Ali Skuter'da kopyası. Yani vasbetliydi. Vasbetliydi. Yani bunları bu arada $110, $100, $110, $150. $150 geçiyor. Bor. Endi asosiyasar tami skelet. Skeletda. Skeletga hozi borsak bo'ladi. Ha, bo'ladi, hozi boramiz. Do'stlar, hozi biz skeletga ketdik. Nari skeletimizda ham katta skuterlar bor, undan tashqari vasbet ham bor. Bundan ham ko'proq vibrlarimiz bor, demak ketdik. Do'stlar, mana ikkinchi joyimiz, ya'ni skeletimizga keldik. Avtomat qaysidan tanishtiramiz? Bir vosita tanishtirib olamiz. Xo'p, 1 tonnali murabbiylikni $2200ligini afzal qilamiz. $2200lik. $50 oddiydan $50 arzonroq. Orqa main turlari bor, avarenniylari bor, kalonkalari bor, tipa ventilyator, zatni, gaz, tomus, hamma yo'q bor. Miyasorovkalar sona bu mana. Ha, miyasorovka sharpasi. Miyasorovka. Hali darvoza yuli. Ochib yopsangiz bo'laveradi, ventilyatorlarga. Ichida ham bor ekan, tarafsiz. Ha, ichida. Ichida ham bor ekan do'stlar, mana. Yurgizib ko'rsatib. Hamma ko'rsatdi. Nariga bilan bir xil $50 arzonroq. Bu necha tonnali yapsan? 1 tonnali.
58 amper 60 volt balon diameter 9012 orqasini qulab berishdi ochalmadi. 50 dollar arzaro. Ha, oldidan ko'rib turing mana. Ko'rinishlar, dizaynlari. Mana 50 dollar qimmati mana. 50 dollar. Pastdan mana undaqasi farqi. Mana farqi do'stlar. 50 dollar qimmati. Bu jitcha mordasi sal pastroq ekan, oldi ham. Jinni sal. Boshqacharoq ekan. Nariga sal mordasi salari qo'rqinchliroqmi dedim. Tanıyorken tortu al bitti yürüse ayşe. Koraca. Da, ay. Bu skuterleri tanıştırken bize ne yapalım? Olay 9 dolarlı yani. Testler 5 milyon dolarlı yani. Hatta 5 milyon dolarlı yani. 9 dolarlı. Lagu Motors kampanyasında güne dolarlı bir asfetli skuterimiz. İki tane var zaten. İki tane var zaten var. Akimlatları 48-12 amperli. Kalonkaları var. Kalonkaları var. Telefon zaten bir pastafkaları. Skorusları. Maksimal tezliği yani. Doğru sağa. 57 ga chiqdi do'stlar. Buni narxi 437 dollar. 437 dollar. Ha, buni balon diametri 20 tor. 26 list bor mana Lang motorisi. Ya'ni naringa nisbatan 5 million bo'lsa. Bunisi 5 million. Buni qora ko'k sveti bor mana. Ko'k svetlari. Mana hali balon katishroqki 400 dollarlik. 400 dollarlik. Avzor qildi. Bu ham 400 dollar mana. Mana Huachi. Galantski. Xo'p. O'sha mashu kalonkalari bor, oldoqi pavlotlari bor, ikkita xonalari bor, oyoqli dugasi o'ta katta, orqada ikkita vardator bor, motordan ham sveti bor, orqadan ham svetlari bor buni. Bor, ya'ni kechqurun. Bu narxi 5 million. 5 million so'm. Ha, ancha chiroyli narx. 5 million. Xo'p, chin. Pasat uchoday skuter g'izana. Bu nimas qanaqa? Bu 350 dollar. 350 dollar. Ha. Ya'ni xarajat qilsang ham narx qo'yib olsa bo'ladi. 500 kiloli kabinali bor, 1500 dollar. 1500 dollar ha. Mana vasvetcha mana 750 so'm 12 kilo. Qaysi? Bu rabochi bu. 650 dollar. 650 dollar ana. Bularimiz necha bildiz? Xo'p, bu 750 mi? 750 mi? Samola var mana. 330 dollardan. 330 dollar ana. Yig'iladi shaharda aka. Shaharda yig'ilishlar ham, ha? Akalarimiz yig'ishyapti. Shaharda ham hozir yangilarimiz bor-a? Ha, yangilar yig'ilyapti. Yig'ilyapti. Ko'rdingiz do'stlar, mana ya'ni ichkariga kiryapmiz. Terilish jarayoniga, absamat. Ha. Xo'p, bacha mana o'sha mo'lar 330 dollar, yangi partiya 16 da kelyapti, 400 dollar mana mo'lar akkumulyator, akkumulyatorlar. Akkumulyatorlar hammasi yili yangi, xudo xolasa. Mana vasi samokatlar 200 mingdan 450 mingga samokatlarimiz bor. Detsk asetlarimiz 450 mingdan 650 mingacha bor. Katta asetlarimiz 750 mingdan 1 million 200 mingacha bor aka. Holatiga qara. Skuterlar hozir anaqa pachkada bo'ladi yoki salapanda o'rab zarjina beramiz. O'zi asli kelishi mana bunday holatda bo'ladi. Hozir kanopkalar beramiz, o'zidan tevrasi hozir vakillar beramiz, o'zidan tevrasi vakillar beramiz, o'zidan tevrasi. Ha, xolasan. Bu ya'ni olib sotarlar uchun. Ha, olib sotarlar uchun hamda ham 5 dollar, 10 dollar farq o'ynaydi. Ya'ni akalarimiz ter beradi. Bitta skuterni o'zi tergani qancha vaqt ketadi? O'rtacha. Ustadan so'raylar. Hozir so'rasangiz bo'ladi. Ustagana bitta skuterga necha soat aslan ketadi? Tergan. Bitta skuter. Uni biladi. Uni biladi. Nari akamizdan so'raymiz. Hormay aka. Assalomu alaykum. Hormay aka. Aka, bitta skuterni tergani o'rtacha necha minut vaqt ketadi? 1,5 soat. 1,5 soat ketadi bitta skuterga. O'rtacha. Eng uzog'icha? 2 soat ham bo'ladi? Yo'q, 1,5 soat standart. 1 soatdan bo'ladi, modelga qarab. Modelga qarab 1 soat, 1,5 soat vaqt ketadi. 1 soat. Osonroq model bo'lsa 1 soat, bo'lmasa 1,5 soat. 1,5 soat ketar ekan. Do'stlar, mana eshitdinglar, agar o'zlaring olib, o'zlaringcha teramiz, salaymiz. Qiziqadigan odam bo'ladi-da, masalan, ko'p o'zim terib olaman deb desam, mana karobkalar beramiz. Sayganlarimiz o'zi 1 soat, 1,5 soat vaqt sarflayapti. Endi o'zlaring uchun bilib turaveringlar. Bularimiz qanaqa model? Nariyatni ko'rsatgan 400 dollar aytilgan model. Yana nimalarimiz qoldi? Bo'ldi aka, tugadi xudo xolasa. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab dastakamiz bor. Pastarsamajon nomerlari turibdi, ko'rgan bo'lsangiz. Xudo xolasa aloqaga chiqib qolasiz. Kelishilgan holat. Xudo xolasa ancha narxlar arzon. Bemalol telefon qilsanglar, Afsamat 24 ishlaydi, Telegram, WhatsApp, hamma yo'q. O'sha aytib o'tay, soat 8 da ertalabchi, kechvaqt 9 ga telefon qilaveringlar. Iloji boricha. Iloji boricha. Ko'p odam 12 ga telefon qilyapti, to'g'risi. Ha, ertaroq qilsanglar, hali oxir admin tayinlab berdi, telefonda beri. Ha, bezovta bo'lmaydi, hali hamma turgan vaqtda bemalol javob bersa bo'ladi. Yo'q, keyin SMS yozinglar, atab beramiz o'zimiz. Xudo xolasa.
Hamlangan rahmat. Bu deyan opasidagi nomlar, yalaqiga shukr. Skuter o'zga ham obuna bo'ling. Ha, sog'salom bo'ling.